J. U. Kechir. F. T. T. 2. O'pka. O'pka. O'pka, o'pka, Ikki, o'pka. Ikki o'pka. O'pka. Bilmaysan aka. Mana aqlli deb 10. Olti deb tur. Tani qo'y. Traxeya. Traxeya. Ha. Nima keyingi Okey. tushunchamiz? E, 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 E. Traxeya. A, traxeya. Keyingisi? Navbat uzatib yuborsangiz. Keyingi so'zga navbat uzatib yuborsangiz. Qiz bolani tanlashingiz kerak bo'ladi. Charos, marhamat. Albatta guruhi yordam berib turadi. Qaysi so'z? Bu tomondan turing, Charos. Qaysi so'z ekan bu? Orala. Orala. La, e. Aql. Bo'lmayapti. Orqali, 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 orqali. Qo'y. Bilish kerak. Demak, orqali. Nafas, nafas. Nafas. Bir og'iz olalari. Oladi. 10 ball. Oladi. Oladi. Nafas ol. Endi hurmatli o'quvchilar, birgalikda o'qib beramiz, qanday jumla bo'ldi. Tugan.